Mana shu jangga o'zing qanaqa qaraysan? Erkebulan bilan Gold urushsa. Hozirgi fikrimdan keyin juda katta хейт keladi menga. Mayli, хейт larga o'rganib qolganman, lekin Gold o'sha Shahzod bilan biz yaxshimiz, aka ukadek salomatligimiz ham zo'r. Lekin misol mendan 1-2 yosh katta bo'lsa ham, endi aka deb gapiraman. Aka, hozir bu бой kerak emas. Ayni paytda hozir sizga bu бой kerak emas. Sababi ozgina bo'lsa ham hozir To'xtar kuchliroq. Bilasizmi nima bo'ladi bu jangdan keyin? Hozir весь 70-80% auditoriya Gold turadi, Gold turadi deyapti-ku. O'xshamay qoladigan bo'lsa, что yana bitta o'zbekistonlik yutib qo'ydi To'xtar deb turib, juda ham, nima deydi, katta tema bo'lib ketib qolishi mumkin. Что yana bir 3 ta 4 ta janglar o'tkazib, oxirgi janglarni ustida ishlab, дыхалка ni ustida ko'proq ishlab, keyin o'sha qo'llarni otayotganda yuzni ochib qo'ymaslikni ishlab, chunki техничный боец juda ham To'xtar. Bu meni fikrim. Любой ko'rgan sportsmen "Ay, красавчик" deydi gapirgan gapimni, lekin ko'rgan